Qadirdonlar, mana 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Yurgani qancha buni aka? 200 ming yurgan. 200 ming yurgan deyapti. Balonlari yaxshi holatda, xudo xolasa. Uni ko'tarishlari knopkada. Bu knopkadan nimada? Mexanitski. Chexollar taqib qo'ygan ekan-a. Chexolni ustidan salavanlari ham bor. 189 ming kilometr yurgan. Salon holati yomon emas, yaxshi. O'rta eshigimiz. O'rta eshigimiz yaxshi. Butma-butun xudo xolasa, bu yerda hozirroq. Eshigiga ligrovka qilingan shekilli. Gaz ustanovka kelmagandir-a? U bilan uni yomonidan qo'yib qo'ysizlar-a? Xo'p, orqalari butundir-a, xudo xolasa aka. Yaxshimi aka? Gaz ustanovka bo'lgan. Krasiyasi qaysi tomonda? Atrofida krasiyasi bor, xudo xolasa. Narxini qancha deymiz aka buni? 5300 dan kami bor. Kami bor. Kami qancha? Kami kelishamiz. 407 lar atrofida yollashamizmi aka? 407 lar atrofida? Kelaversin, telefon qilishaversin aka. Bank yo'li bilan variant imkoniyatlarimiz bormi aka? 2000 puli borga variant qilib berasizmi aka? 3000ga qilib berasiz. 3000 puli borga variant qilib beramiz deyaptilar. Bank yo'li bilan imkoniyati ham bor ekan. Bozoringizni bersang. Qadirdonlar, mana Damas qatoridan arzonroq Damaslardan e'tiborlangan havola etishga harakat qilamiz. Balon ko'rinishlari yaxshi, hozir yillarini bir so'raymiz. Aka, yili qanaqa buni endi, nechchi? 2000-yil, aka. 2000-yil, xudo xolasa. Salon ko'rinishlari, mana ko'rib turgan holatlaringda to'shakchalari bor, jihozlar taqilgan, poli qilingan, ko'rigi ham bor. Hamma narsasi bor, xudo xolasa. Holati yomon emas. Krasiyalari qanaqa aka? Krasiyasi bu yerda, bu yerda bor. Ha, albatta bor. Bo'lni emas. Bo'lni emas, bu yerda, bu yerda bor. Suyaklari butun, xudo xolasa. Motorda rasxodlari, motorlari qilingan, xudo xolasa, yaxshi. Zadni moslari jimdir. Mosda jitcha bor, korobkalari zo'r. Ha, mosda ozgina bor, korobkasi jim aka. Yurgani qancha yurdi o'zini yurgani endi shu aka? Ha, mana shu o'zini yurdi. 355 ming xudo xolasa. Sizlarga dehqonchilik aka, yotirikchilikmi? Yo, dehqonchilik. Dehqonchilik. Narxini qancha aytamiz aka? 3800 deyapmiz. 3800 deyapmiz, kami bor. Ustu atrofida telefon qilasizmi? Ustu teparog'ida. Teparog'ida aka. 3100 puli bor odam telefon qilaversinmi aka? Ko'raversin, gaplashib ko'raverasiz aka. Bank yo'li bilan variant imkoniyatlarimiz bormi aka? Yo'q, bank. Generalni bersiz, bank qilib beradi. O'zining nomiga bank oladi, sizga naqd beradi aka. Ha, kelishaveramiz deyaptilar ekan. Bog'lanib ko'rasizlar mana. 2000-yil ishlab chiqarilgan, 155 ming yurgan, albatta krasiyasi bor ekan. Bozoringizni bersin aka, salomat bo'ling. Qadirdonlar, mana yangi Damas avtomashinasi, 2019-yil, qaysi oy? Oyini qaramadingizmi? Yo'q. 2019 xo'p edi. Yurgani qancha aka? 37 ming kilometr yurgan. 2019-yil. Balonlari. Balonlari yaxshi, yumshoq. Ishlari joyida turibdi. Salon yaxshi holatda, poli qilingan, chexol o'ziniki. Yurgani 37 ming akamiz aytib o'tganlaridek. Men 2019 dollar yangi deb o'ylabman, to'g'ri. 37 ming yurib kelgan ekan. Xo'p, o'rtalari damkirat, balon kulishlari bor ekan, xudo xolasa, yaxshi. Gaz ustanovka qilingan. Balon kulish tushib ketadigan orqasini olsa, baloni tushib ketadigan orqasini olsa. Sherik kerak ekan. Krasiyasi qanaqa aka buni? Toza, xudo xolasa. Ha, o'zingiz nomingizda aka? Dehqonman. Qanaqa bu, lekin oddiy bo'lib qanaqa? Barakot us kanali aka, YouTube'da. Narxi qancha deymiz aka? 7.5 deyapsiz aka. 7.5 deyapsiz. 6-8ga berdingizmi aka? Yo'q, yo'q, sotilmadi aka. Sotilmadi. Qancha qo'shinglar aka? Ha, endi bozor qo'shilaveradi. 6-8, 6-9 ham deydi aka. Qanchaga beradi? 72ga bermadi. 72ga bermadi. Ha, bermadi. 72 dan ozgina qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Chap-chap, yurib ketdi. Bank yo'li bilan variant imkoniyatimiz bor. Bo'la oladi. Variant. Bo'la oladi.
3 ming pulimiz bor, qolgani variant. Uyog'iga ham kelish olar. 6 oyga. Yo, 6 oy uzoq o'tib ketadi. Qancha kelishamiz aka? 1-2 o'zi mayli, xo'p deyaveraman. 1-2 oy bo'lsa, kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Yuk ko'raman o'zim bo'ldim. Xudo xolasa aka. Obuna bo'lib qo'ysan, esdan chiqmasin aka. Qo'ng'iroq chalasi bosib. Xudo xolasa. Bozoringiz bersan aka, salomat bo'ling. Telefon nomeri aytib olasiz. 93-lik. 444. Qadirdonlar, mana navbatdagi avtomashinamiz Damas, rangi Ravon brendida. Chiroyli qilib bilaman-la, yopishtirib qo'ydingan. Yili necha ekan buni? 2014. 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, naql poворотniklar, xo'p, 5000 menga. Balonlari yaxshi holatda. Salonni bir ko'rsak, saloni ashyolar chiroyli qilib qo'yilgan ekan. Poliga bor, to'shakchalar qilib qo'yilgan, chexollari bor ekan. Yurgani 153 ming kilometr yurgan. Magnetofoni bor, yaxshi. Mashina yurib turibdi. Xo'p, balon kirichimiz yo'q-ku, damkratimiz bor ekan. Ko'rib tashlangan, eshik yopilib qolgan. Balon kirich bormi ekan? Ha, bor, yo'q bas. Zapaskasi ham bor. Xo'p, metan ustanovka qilingan. Zapaskamiz metan basmi chiqarib otsam tushib ketmaydimi? Yo'q, ochilmasa ekan. Ha, bo'ldi, mayli, ochmadi ham. Kraskasi qanaqa, aka? Kraskasi yo'q, aka. Kraskasi yo'q. Muskarob joyda ovoz yo'q, ha, minib ko'rsatib, ko'rib olishaveradi. Narxini qancha aytamiz, aka? 6,5 ming kami bu. Qanchaga bo'ladi? Bo'ladigan qilib ayting, aka. Bozorini bersa, endali shunchaga mashina bor ekan, telefon qiladi-da, aka, endi misol ozgina o'tib beramiz. Ozgina o'tib beramiz, ha. Oldin atrofida gaplashamizmi, aka? Mana bo'ldi. Oldin atrofida gaplashamiz. Oldin atrofida deb yozib qo'yaman, mana telefon qilib bog'lanib ko'rishadi. Bank yo'li bilan variantga imkoniyatlarimiz bormi, aka? Ozroq pul yetmay qolsangiz, 1000 pul yetmay qoldingiz bir oyga. Kelishaveramiz-a unisini, aka. Bozoringiz bersin, aka, salomat bo'ling. Qadirdonlar, mana navbatdagi Damas avtomashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Nomerni olib qo'yilgan. Kraskasi qanaqa, aka, buni? Toza, xudo xolasa. 76 km yurgan. Ha, 76 km yurgan. Balonlar ham o'ziniki. 76 km yurgan ekan, mana yangi Damas avtomashinasi. Poli qilinmagan, chexol qilinmagan. O'ziniki hamma yo'q. 76 km yurgan bo'lsa, mana shu yerda salondan olgan ekansizlar-da, aka. Salon ham zo'mas ekan deyman-da. Xo'p. Bo'li qilinmagan aytib o'tganmiz deb. Balon kulishlari bordir endi, batta ko'rinmayapti. Berishadi yangi mashina, xudo xolasa, damkratlari. Ish kerak. Mana orqada kalpaklari turibdi. Endi ko'rinmayapti-yu. Orqasi qulib ekan, kraskasi tozadir. Buni aka, narxini qancha aytamiz endi? 7,5 aytyapmiz, tushib beramiz. 7,5 aytyapmiz, tushib beramiz. Qancha tushib beramiz? Kelishamiz. 7 ning atrofida telefon qilasizmi? 7 tevasda. Bank yo'li bilan variantga imkoniyatimiz bormi, aka? Faqat naqd pul. Ichiga bank qilib bering, generalni berasiz. Bank nima beradi yetmagan summa. Uni kelishamiz. Bartirgacha, aka. Naqdga pulga sotiladi mashina. Bartir qilinmaydi, xudo xolasa. Bog'lanib ko'rasizlar akamiz bilan. Barakot uz YouTube'ga chiqaraman. Sog' bo'ling, aka, savdoingiz bo'lsin. Navbatdagi Damas avtomashinamiz bunisi 2018-yil. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq, balonlari o'ziniki. Nashkalari ham chiroyli, yurgani menimcha ozroq shekilli buni ham. Yurgani 85 km yurgan ekan bu. Salon zavod holatda. Hamma narsasi o'ziniki, boshqa hech qanaqa bir o'zgarishi yo'q, xolasi. Damkratlari bormi, aka, buni balon kirishlari? Hamma narsasi bor, yangi mashina endi. Ha, mana kalpaklari, balon kirish, damkrat, hamma narsalari ko'rinib turibdi, xudo xolasa. Bunisini ham orqasi bek, aka. Kraskasi toza bo'lsa kerak, xudo xolasa. Kraskasini olib so'raymiz. Kraskasi toza ekan. Toza. Yurgan 85 km ekan. Narxini qancha aytamiz buni endi, aka? 2018 da. Bu 7,5 ming. Ha, 2019 ham endi 7,5 ming deyapsiz. Bu 18 ku, aka. Ha. Birinchidan chiqqan. Birinchidan chiqqan.
Buni ham o'sha 7 ning atrofida xudo xolasa telefon qilasiz. Nomer lob beringa. Dokumentlarda muammo yo'q, ha aka? O'zingiz nomlaydi. Bozoringiz bersan aka, bog'lanib ko'rishadi aka. Xo'p, salomat bo'ling. Qadirdonlar, mana bu yoq yangilardan bo'lib ketdi. Mana 2018 ekan buni ham yili. Navbatdagisi rangi oq. Yurgani qancha aka? 49 ming km masofa bosib o'tgan ekan. Balonlar yumshag'idan o'p bergan. Metani bor-a? Metan stanovka qilingan. Salon holatlari yaxshi, ko'rib qilingan. Chexol o'ziniki. 49 ming km yurgan. Magnetofon ham ishlatni. Hamma joyi yaxshi, xudo xolasa. Mashinani. Dam kirat balon kulishlari. Har xil suvlar bor. Ko'ri ham tashab bergan orqalariga. Hop, chalpelarimiz turibdi mana. Diskalar ko'rib olasiz, 35 chipdi. Orqasi, orqasini ko'radigan bo'lsak, orqasi bitma-butun xudo xolasa. Hop, mana gaz qo'yilganiga bunaqa nimalar qo'yishgan, rullar, chexollari ham bor ekan xudo xolasa berishadi. Buna aka kraskasini tozaladigi. Hop, toza xudo xolasa 2018 yil 49 ming yurgan. Narxi nech pul aka buni? 7 mingga beriladi bo'lish. Bo'lishi 7 ming. Kami yo'q. Buni hali magazin qo'ymaylik aka, bir 50-100 o't beraylik, olasizsan aka. 7 ming magazin, apteka, magazin. Apteka. Ha, magazin ham dam olyapti-ni. Magazinda ham kami bor. Aptekada yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'laveradi aka. Bank yo'li bilan variant imkoniyatimiz bormi aka? Ha, bilaman, 15 ming yigirma kun bo'lsa beraveradi. Bank qilib beraveradi, aka. Bankni bilmayman. Variant nimagachi? Bartergachi aka. Ha, barterga ham bo'lmaydi aka, barter. Barter bo'lmasa ekanmi? Ha, ishmas, moshinani olib chiqay. Endi siz ko'rasiz, mo'sht ular Nexia'si bordir, Damas mingiz kelayotgandir. Ha, kelishaveramiz. Kelishaveramiz deb yuboraylik. Aka, telefon qilasizmi aka? Bozoringiz bersan aka, salomat bo'l. Qadirdonlar, navbatdagisi ham 2018 yil. Yurgani qancha aka buni? Yurganini bir ko'ramiz hozir. Balonlari yaxshi holatda. Chiroyli qilib plyonkalar o'rab berishgan, afishib berar, chizilmasin, shilinmasin deb. Poli qilingan, chexol qilinmagan. Yurgani 60296 km yurgan ekan. Xudo xolasa salon ko'rinishlari yaxshi. Mana qilib terman endi o'rab chiqilgan, chiroyli qilib ko'rib turganlaringdek. Xo'p. O'rtasi. O'rtasi yaxshi. Butun. Kraskasi toza ekan buni. Detalimiz bor. Endi 60 ming yuribdi aka, zannimoslarda ovozi yo'qdir xudo xolasa. Tiniq. Tiniq aka, motorlari ham endi 60 ming yurgan. Yangi mashina degan bo'laveradi endi. Yo, aka, jonim qiynalmagan. Yosh bolalar minsa yomon minib qo'yar ekan u aka, 50 ming 60 mingda ham tushib qolar ekan mashinani uddalar ekan. Narxini qancha aytamiz aka, toza? 7.5 aka, kami bor. 19 yurmagan ham 7.5 ming deyapti-yu, sal orzoroq aytdi aka. Ha. Ularda ichi balosi yo'q-da uni. Ha, salonga ishlov berilmagan, gazi ham yo'q. Gazi ham yo'q. Ha, ha, ha. Ha, buni ham yo'q bormi? 7 ning pastida gaplashamizmi aka? Yo'q, 7 ning pastida gaplashamiz. 7 ning atrofida deb bey, telefon qilasizsan aka. Ma'qul kelib qolsa, bank yo'li bilan variant imkoniyatimiz bormi aka? Pul uchun biroq bo'lsa imkoniyatimiz. Oldindan 6000 bo'lsa, 6000 bo'lsa qolganini variant qilib. Ha. Ha, bank qilib beriladigan bo'lsa pulingiz sana bersa bo'ldi. Aha, unda kelishaveramiz aka. Bozoringiz bersin, salomat. Qadirdonlar, navbatdagi Damas avtomashinamiz ham 2018 yil. Bunisi qaymoq svetda, arzonroq svetda bu. Xudo xolasa arzonroq qilib beradilar ekanmiz. Balon ko'rinishlari, balonlari yaxshi. Xudo xolasa tishlari turibdi. Chiroyli qilib klyonka o'rab bergan bunga ham. Poli qilingan, chexol qilingan. Oladi minorada gaz ustanovka qilib bergan xudo xolasa. 74 ming yurgan ekan bunisi ham.
خب سالن لاره چرا آیا قلم داخل دیر مانتی دو رام چکل دیانه که کوچه هر لش ماتریال چی خون لاره خب کراسی است تازه که بینیم کراسی است خانه که بینیم کراسی است کراسی است تازه یاز استانف یاگن ریختوف کیست با بلم مسکن خب این ده زنی موسلاره موتورلاره حالاتی یخشه که یوریش توریشلاره یخشه تا حالاته بنا اصلا قنچه دید بزه که دید دمی کمی با آلت یرم یوله نمه که بومینه نمه قنچه بوله ده که 68 یه بیره همز باقلم که ارسله بنایم بنک بیره لسه که امون نه قصه سه یخش نه قصه یا این بنک بیره یعنی زیم بر شدور کن بوله دیم ابو نمه حالات این 5000 پول بوسه 5000 پول بوسه کلش اورانز ولی انقل اورانز پول اوراده که بغلم کوریله من اکه همزدن اکه کمی 18 سنتی 74 بین یورگه 68 یه بیره من دیدت چه اوتو بیره لکه اورانش لردن معلوم بازاریزی برسن که سلامت باری